hurmatli talabalar energiya o'lchov asboblari va boshqarish tizimlari fanidan to'rtinchi ma'ruza mashg'ulotimizni e, o'tamiz demak maruzachi energiya audit kafedrasi katta o'qituvchisi shoboyev alisher reja bo'yicha birinchi harorat va harorat shkallari haqida umumiy ma'lumotlarni berib o'tamiz e, harorat bizga ma'lum bo'lgan tushuncha hayotda bu tushunchaga ko'p to'qnashib kelganmiz harorat aslida molekulalarni issiqlik harakatida hosil bo'ladigan ichki kinetik energiyasi bilan belgilanadigan qizdirilganlik darajasi bilan tasiqlanadigan kattalik hisoblanadi va turli xil asboblar yordamida o'lchanadi bizga ko'proq tanish bo'lgan haroratni o'lchaydigan o'lchov asboblari bu suyuqlik termometrlari aniqrog'i ko'proq ishlatiladigani turmushda duch kelganmiz meditsina termometri asosan molekulalarni o'rtacha kinetik energiyasi demak quyidagi formula yordamida aniqlanadi bu o'sha kinetik energiya albatta temperaturaga to'g'ri proporsional bo'lgan e, formula orqali ifodalanadi bu yerda e, k bodo t jismining absolyut harorati e, hozirgi kunda asosan e, haroratni o'lchashda o'lchov birligi sifatida e, selsiy gradus va e, kelvin e, graduslari e, ishlatiladi termodinamik termodinamik haroratni ishlatishda kelvin texnika sohasida va haroratni o'lchashda odatdiy gradusdan foydalaniladi bu harorat o'zi aslida issiqlik almashinish issiqlik o'tkazish jarayonlarini ham sifat ham miqdor tomonlardan tomonlaridan taiqlayigan kattalik odatda haroratni ta'sirida jismni e, yoki moddani hajmi shakli e, nurlanganlik darajasi e, fizik xususiyatlari o'zgarishi hisobiga demak o'lchov e, vositalari e, haroratni shu e, fizik kattaliklar asosida o'lchashga asoslangan mana masalan suyuqlik termometrlari harorat ta'sirida suyuqliknin kengayishiga yoki turli xil manometrik gaz balonlarini harorat ta'sirida gaz bosimini oshishiga ishlashga mo'ljallangan yoki jismni qizdirish natijasida undan demak e, nur chiqish hisobiga e, nurlanganlik nur darajasini o'lchash hisobiga demak e, turli xil pirametrlardan e, pirometrlardan foydalaniladi e, birinchi e, haroratni o'lchash e, degan asbobni galiley bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yilda tavsiya etgan so'ngra lamonosif va farangetlar termometrlar ishlab chiqishgan bundan tashqari yana bitta shkala bor demak faranget shkalasi va amerika qo'shma shtatlari boshqa davlatlarda foydalaniladi va qo'llaniladi bir biridan demak masalan kelvin bilan gradus ikki yuz yetmish uch standart soniga farq qiladi buni demak formula yordamida keyinchalik ham ko'rishimiz mumkin bir ming sakkiz yuz qirq sakkizinchi yil ingliz fizigi kelvintma termodinamikani ikkinchi -ki qonuni asosida yangi harorat shkalasini tuzishni taklif qildi er... va u suvni e... qaynash va muzni erish nuqtalarini mos issiqlik miqdorlari va haroratga Uh, bo'gan uh, formulalar orqali ifodaladi xo'sh o'lchov vaznlari uh, bo'yicha uh, 60 yilda uh, si sistemasida xalqaro uh, uh, demak konferensiya bo'lib o'tdida va bunda ikki xil harorat shkalasi kiritildi demak birinchisi o'sha kelvin o'lchov termodinamik shkala va selsiy gradusi o'lchov birligi bilan o'lchanadigan xalqaro amiliy shkalalar qo'llanishi ko'zda tutildi angliya va aqshda bir ming to'qqiz yuz bir ming yetti yuz o'n beshinchi yilda taklif qilingan farnget shkalasi qo'llaniladi bu shkalada demak muzning E, erish nuqtasi o'ttiz ikki gradus e, faranget o'ttiz ikki faranget va suvni qaynish nuqtasi ikki yuz o'n ikki farangetga asoslangan e, <coughs> bu yerda demak e, suyuqlik termometr ko'rsatilgan shkalasi demak minus o'ttiz gradusdan demak ellik gradusgacha e, tartiblangan shkalasi noldan yuqori issiqlikni noldan pastda sovuqlikni o'lchaydi pastda demak o'sha suyuqlik turibdi ayrim bir <laughs> nimalarimiz demak termometrlarimiz bir <laughs> vaqtni o'zida <laughs> ham gradusni ham farangidni ko'rsatishi <laughs> mumkin hozir oltmish sakkizinchi yilda qabul qilingan joriy etilgan xalqaro um, amaliy harorat shkalasi qo'llaniladi ushbu um, jadvalda demak turli moddalarni qizdirish um, natijasida ularni qattiq holatdan suyuq holatga va suyuq holatdan gazsimon holatga o'tish um, temperaturalari ko'rsatilgan albatta bu e, suyuqliklardan demak e, ma'lum bir oraliqdagi temperaturalarni hajmiy kengayish e, koeffitsiyenti hisobidan e, foydalangan holatda e, temperaturalarni o'lchashda foydalaniladi e, lekin e, haroratni to'g'ridan to'g'ri o'lchash e, imkoniyati hamma holatda ham amalga oshirib bo'lmaydi to'g'ridan to'g'ri haroratni o'lchashda asosan e, termo yurituvchi kuch e, termo elektr effekti hodisasidan foydalangan holatda ya'ni qarshilik termometrlari yordamida jismni to'g'ridan to'g'ri temperaturasini o'lchash imkoniyati mavjud shu e, bilan e, ma'ruza mashg'ulotimiz tugadi sizni qiziqtirgan savollaringiz bilan quyidagi yozilgan adreslar orqali murojaat qilishingiz mumkin keyingi ma'ruzalarimizda ko'rishguncha xayr